Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, 84-yilda ishlab chiqarilgan Malushni svetda 07 mizi hozir chiroyli qilib chiqishiga ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Sakadiska balon. Kraskalari bu yana aka bir qator. Yo'q, 30-35% kraska. Ha, mashina abnoyata. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridamiz. 89-yilda ishlab chiqarilgan 011 motorlarga chiqilgan qilib qo'yilgan Sakadiska balon bir chiroyli holatdagi. 81-tali dedingiz. Benzinga ham yuradi. Ancha-muncha shumka qilingan. Gap yo'q. 011imiz. Hurmatli obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan petnashka, Lada petnashkamiz ko'rib turibsizlar. Xo'p, bir ajoyib holatdagisi. Hurmatli obunachilar, 89-yilda ishlab chiqarilgan balonlarimiz yumshoq qora rangda. 80-yilda ishlab chiqarilgan Nivamizni ko'rib turibsizlar. Kraskasi bu yana endi bir qator. Hurmatli obunachilar, 82-yilda ishlab chiqarilgan Nivamiz, xo'p, bagajlari bilan. Xo'p, Malushni svetda balonlar yaxshi qoldi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun xudo xolasa Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib 07 ning navorotlari, 011 ning zo'rlari chiqqan ekan. Qo'limizdan kelgancha petnashkalar chiqibdi, Niva chiqibdi, bir ikkita qilib chiroyli qilib zo'rlaridan arzon narxlarda qilib olishga harakat qildik. Hammalaringizga juma ayyom muborak. Xudo xolasa bugun kechlamiz 29-iyul Andijon mashina bozoridan bo'ldi. Like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna qo'shlaring so'rayman. Sog' bo'linglar, keyingi qismlarda ko'rishguncha. Ha, bozor qimillab qoldi. Mana akalarimiz. Assalomu alaykum. Musulmonlar, ahli YouTube'dagi musofir yurtdagi aka-ukalar, mana Sherzodbek mashina olaman deb olmadingiz. Mana hozir mashinalar ko'tarilib ketdi. Telefon qila olmasdan pulni jo'nating. Mana men telefon 5 marta gaplashyapti siz bilan. Siz pulni jo'nating, garoji. Podpischi, mashina ko'r yalni ko'tarilib ketdi mashina. Ko'tarilib ketdi. Ashinga podpischan tagi yozmanglar. Mana ola ko'tarilyapti. Oddiy sari Matisni ham 3000 deyapti. To'g'ri. Sog' bo'lsin podpischiga. Faqat likni dindirmating. Akamga ham omad. Sog' bo'linglar. Yani kub uçuradığın urologi ginekolog muallada asalsan şamallaşla prostatiklerde yordan verilgen asal pastan cüdeyen kub kişi biledi. Agar farzansızlık edilirken akadarız notalarımızda manamdaki kamplekler yiyen bu. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqti cho'zib beruvchi tabletkalar, spreylar doktor D tavsiya qilayotgan bilasizlar, mana bunaqa mazlaridan bor, mana bunaq ayollarga kerakli kremlar ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi mana bunaqa foydalanadigan jinsiy aloqa vaqti cho'zib beradigan tabletkalar bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 sm katetr beradigan mahsulotni ham tavsiya qilaman sizlarga ham akalar. Nomerlarga aloqa chiqing, erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, 84-yilda ishlab chiqarilgan Malushni svetda 07 mizi hozir chiroyli qilib chiqishiga ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Sakadiska balon. Kraskalari bu yana aka bir qator. Yo'q, 30-35% kraska. 30-35% kraskasi bor. Lanjeronni ichlariga umuman tomchi kraska tegmagan ekan. Gap yo'q aka. Kimlardir yangi. Mana yo'q uzoq. Xo'p, mashina saqlangan. Buni xolasa. Benzinmi bu? Benzin ham gazan. Benzin gazga yuradi. 65 tallik. Oldilarni qarang buni-chi. Ramalari ham butun ekan. 80 so'm. Ramalari butun antifriz, pult. Salonlarni tanirovka. Mers kalit, o tabloni qarang buni-chi. Qani? Kalit tishki ovozlariga mana. Kapotni ochib bering. Chixol barqob qo'yilgan tabloni ko'ringlar, yorug'lashgan ekan, Pioner. Magnitofon. Anela tushib chiqadimi? Pultda? Poli tasab qo'yilgan. Poli ziyorati 10 kg, 15 kg, 20 kg.
tonirovkalar qilib qo'yilgan. Chalonkalarga qachon bor? Yaxshi ulug'larga Madinada hiramga hamda Makkadan hiramga yaqin joylashligi qo'llalik 65 talik ota-ona va opa singillarni olib boruvchilar uchun chegirmalar bor. Arqalari ham bizning holatda. Benzinga ham yursa kerak ya bu. Mana vizitkasi bor akalar. Mana shu firmaning vizitkasi. Keringlar. Gaplashinglar telefon. Buning narxi nech pul? 4.5 so'rayapti. 4.5 kami bor. Keringlar. Kelishtirib beramiz xudo xolisa. A variant yo'li chi bunga? Naqdga. Bermaganimiz qancha bo'lyapti buni? Naqdga. Sir bo'lmasa shtiriga. Yarim tepasini ko'ryapti. 3.5 da tepasini ko'ryapti hozirda. Qo'shilsa yuradi. Aloqaga chiqa olamiz Andijon mashina bozoridan. Telefon raqam bunga? Asa Ali. Bundan oldingi raqam o'zi kadrda o'zib qo'ydim ona. Nomerni aytib berasiz. 99lik 901 14 99 kimga ma'qul kelsa? Xo'p, 3.5 tepasini ko'ryaptikan hozirda. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Nima yapıyor lekin? Zadni kameralarigacha bor ekan. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridamiz. 89-yilda ishlab chiqarilgan 011 motorlariga chiqimni qilib qo'yilgan sakadiska balon bir chiroyli holatdagi 011imizni sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Balonlarimizni holatini ko'rishingizlar mumkin. Sinli balonlar. Biz yana sotaylik. 2 xona ko'tarilgan balon yopilgan. Salonlarni ko'ringlar buni. Xo'p, chexol barqo qo'yilgan. Qo'lingizga tashab qo'yilgan. Sotiladigan gashishingiz. Tonirovkalar qo'yilgan va orqa holatlarimiz ko'rinishlari. Texnik holati sizlarga osiroq bo'lgan. Bir chiroyli holatda. Zapaskalargacha bor. 85 talikmi bu? Endi mana shu xonamizdan endigi. Buni nechi ekan? 89. Mana bu yerga hamma safaga. 81 talik dedingiz. Bu ham bor deyapti. Benzinga ham yuradi. Ancha-muncha shumka qilingan. Gap yo'q. Gap yo'q degan 011imiz. Arendaga spark kerak. Arendaga meniga shartlarimiz bor, o'rnidan olib mumkin. Arendaga spark kerak. Meniga shartlarimiz bor, o'rnidan dalog'i bor. Motorlarni bir ko'rsatay sizlarga. Assalomu alaykum. Mustang Kuska. Va alaykum assalom. Qo'lim bandida, charchamayapsizmi? Bo'layaptimi ishlaringiz? Rahmat o'zingizga. Xo'p. 011 motor, akkumulyator yangi, gazi bor. Ramalari ham butun holatda turibdi. Xo'p, nech pul endi buning narxi? 3000 so'rayapti. 3000 kami bor, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Bir qator kraska bo'lgan mashina, aka. Aka variant yo'llari-chi bunga? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd deyman. Taylarini ham olib qo'ying-ku, taylarini ham. Taylarini oldim shekilli. Taylari ham butuni. Taylari ikkita, bravo. Ey, gap yo'q lekin-chi. Naqdga ketadimi faqat bu? Faqat naqd qo'yibdi. Baho berishgani qancha bo'lyapti hozirda agar sir bo'lmasa? Birinchi bozor? Birinchi bozor, hali biroq dadal pul bermadi-ku. Telefon raqamingiz? Arendaga 93lik 755 3383 raqamlarga aloqaga chiqib o'ramiz. Naqdga ketadi. Dokument shu yerda bitadi. Xudo xolisa, bozoringizni bersang-ku. Hurmatli obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan petnashka, Lada petnashkamiz ko'rib turibsizlar. Xo'p, bir ajoyib holatdagisi. Buni oldin ham chiqargan ekanmiz, bir yangilab qo'yamiz. Endi chiqish takalarimiz. Ideta bir 15 kun 3 hafta oldin chiqargan ekanmiz. Balonlarimiz holati. Kraskasi qanday buni? Old arqa butunmi? Kraskalari bor, gazi bor. Salonlarga keladigan bo'lsak, yurgani qancha? 267 ming yurgan eshik holatimiz ko'rib turibsizlar. Dilorim bo'lik. Chexollar qilib qo'yilgan. Magnitofonlarigacha bor 267 ming kilometr yuribdi mashina. Mana do'stlar. Qiziqarli aloqaga chiqamiz. Xo'p.
Arka kalatlarını görüşüyle mümkün. Burası rolü kalatları. Yetin aşka. Motorlarını bir görsetelik. Motorları yakışı dur hake. Açılmayken hala. Akümlatır yenge. Ben uzun kalatı da turup doldular ya. Gazı ne işte ligi de? 80. 80 talik. Kaçı yüredin şun bile? 250. 280-300. 280-300'de atrafı da yürü oranı. Arkalarını görüyorlar. Maşina bu da olası. Yoruları şimdi yani maşina. Kalıp da açıladı. Bana gelir arka kolatı. Zafaskeleri geçe borayken. Bana görünüp duruptu. Yakışı gene zafaskeleri ya. Sumka masum bu hake? Sumka kılın ya maşina. Neç bilin arka? 4200 kemi var. Geliştirip yolda kılıp bu da kolası biramız. Allah'a geçik orası hakeler. Hake bir meganımız buldu mu nakit ki? 3.5'ga 3400 3.5000 qilishi yapti hozirda qo'shilsa ketadi. Naqdga faqat telefon raqamingiz 90 90lik 202 86 87 raqamlarga aloqaga chiqib o'ramiz. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar 08 89-yilda ishlab chiqarilgan balonlarimiz yumsa qora rangda 15000 dollarga Amaki kiraskeleri bu yine bunu? Bir kadar kiraske bu yine. Bir kadar kiraske bu yine. Kalte giyiyor. Motorlarını bir görsetelik. Motor yakışı mı? Akümlatör kovlatı. Motorlar 18. Hayır bir bak akümlatör yenge. Motorun yenge klinge başlayın. Hiç kaç bir bak. Motorlar yenge. Koyulgen gazı bor. Oldu mana qasvetda bo'lgan. Ha, maloshni svetda bo'lgan, keyin qoraga sochib qo'yilgan. Ichki holatlari 08 da ishga ovozlari aloqaga chiqib o'ramiz. Chexol taqilgan, lelolam qilib qo'yilgan. Oh. Bagajda ochilgan, amaki. Arqa holatimiz. Shumka qilingan ekan ha. Ancha muncha arqalari. Gazi bor, nechtalik gaz? 100 talik zadli kamera. Xo'p, qancha yuradi 100 talik bilan? 300 km yuradi. 300 km yuradi. Bo'laveradi 270, 300 atrofida yuradi. A, nech pul deyapsiz narxini? Bu 2000 deyapti. 2000 kami bor, kelishtirib beramiz. Variantga beraveramiz. Variantga nech pul beramiz oldinda? Variantga 1000 bo'lsa 1000 Bir 800 1000 atrofida puli bo'lsa kelishilgan holatda aloqaga chiqaramiz. Telefon raqamingiz 99 99 lik 786 786 76 76 11 raqamlarga aloqaga chiqishorsin. Shu yerda mashinasi? Yo'q. Xudo xolasa aloqaga chiqarasizlar. O'zini o'zlarining nomida generalni degan amakimiz dehqonchilik. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, 80-yilda ishlab chiqarilgan Niva'mizni ko'rib turibsizlar. Kiraskasi bo'lgan endi bir qator. Gazi nechtalik buni? 100 talik gazlari bilan. Motorni ochib bering bir ko'rsataylik aka. Balonlarimiz holati. Motori yaxshimi aka? 06 motor. 100 talik gaz ha? Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q do'g'risi. Akkumulyator holatimiz. Salonlarning ovozi bir qator. Ko'rsatib o'taman. 100 talik bilan qancha yuradi bu? 200 yuradi, 175 dan boshlab. Xo'p, akalar, magnitofon. Mana to'ralar startlaydiganidan Pioneer. Kalonkalar qo'yib qo'yilgan. Hamma bagajda. Hoppa. 100 talik gaz sumka. Chanklari. Aka nechta deyapmiz bu narxini?
24 kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Variantchi aka bir yetmay qolsa bir. 5-6 million yetmasa bir variantchi bir 2 oyga. Faqat naqdga baho berishmadim agar sir bo'lmasa. Mana hozir qanchaning atrofi sir bo'lmasa naqdga shtirga. Qilishdimi? Qilishdi, 2 ham qilishdi aka. Bir ham, 2 ham baland hozir 2 turibdi. Balandi 2 qilishdi. Qo'shilsa ketadi. 1.5 mana 2 ni yon yerda qilishibdi. Telefon raqamingiz? 90. 90lik. 268 55 52. Shu yerda bitadi dokumentlar. Xudo xolasa akalar aloqaga chiqib o'ramiz. Yo'lda qilib beriladi. Hurmatli obunachilar, 82-yilda ishlab chiqarilgan Nivamiz, xo'p, bagajlari bilan. Xo'p, mana shu silatda balonlar yaxshi holatda. Mana ko'rib turibsizlar, qiziqarli aloqaga chiqamiz. Motorlar yaxshimi? Motorlari zo'r, 06 motor, balonlarimiz holatda. Ocha bering motorni bir ko'rsating. Oppa. Motorda rasxot yo'q, akkumulyator holatimiz. Gazi nechtalik? 100 talik. 100 talik gaz. Qancha yuribdi endi 100 talik? 200 km. 200 ham berdi yuradi. İçki holati lilolum poli içi hol. Oldu arkaları bütün ha? Prisep nolara geçe bu arayken. Arkasını olsaydı buladı mı? 100 saliyken yazı. 200 kilometre yürü alırken. Şunke. Niç bulakin arka? 20 milyon kamı var. Geliştirip veremez. A variantchi bir misol bir 5-600 yetmay qolsa. Variantchi. Faqat naqdga shu yerda bitadi dokumentlar, ha? Baho berishmayaptimi agar sir bo'lmasa mana shu bozorda? Yo'q, esa endi keldik. Birinchi bozor. Kelishtirib, xudo xolasa, yo'lda qilib beriladi. Prinsip nollarigacha bor ekan. Ja baqvat ishlangan ekan. Telefon raqamingiz? 90. Olda bormi? Toksan üçlik 441 11-63 rakamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Kelishtirib yo'lda qilib, xudo xolasa beriladi. Mana shu yerda 2 ta Niva bor ekan, olishga harakat qildik xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, 77-yilda ishlab chiqarilgan 011 mi bu? Aka 011 mi? Tozasi shu. 011 tozasi ekan. Gap yo'q. 10 million kami bor deyishyapti. Gazi bor? 10 million kami bor deyshyapti. 10 million kami bor. Gazi bor? Gazi bor. Gazlarigacha bor ekan. Motorlar qanday ekan buni? Nolish motor ekan. Moyemedi. Yo'q, yo'q. Balonlarimiz o'rta. Salonlarni ko'rsataylik. Salonlarni ko'raylik. Mana salonlarni ko'rishingiz mumkin. Arqa holatlari. Nomerni o'zi menga olib turadi aka. Voy, gap yo, nomerga qaramayapmiz mana. Nomerni o'zi mashinadan qimmat. Acha bermayotganimiz qancha bo'lyapti hozirda? Hozirda 6.5 qilyapti. 6.5 ga bermayapsiz. Gaz 65 talikmi? Ha. Telefon raqamingiz? Telefon raqamni ayting kerak. 91lik? 692. 4689. 4689. Raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringizni bersin.